بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Payg'ambarlarning tarixini o'rganishda siz bilan biz mana o'tgan safar Musa alayhissalomni o'zini qavmi bo'lgan Banu Isroilni Misrdan olib chiqib ketganligi va Alloh taoloning buyuk bir mo'jizasiga ro'baro bo'lib Fir'avn u yerda halok bo'lganligi va Banu Isroilni dengizdan chiqib o'tib ketganligi joyiga kelib to'xtagan edik. O'tgan safarga suhbatimizga ozgina bir ta'liq qiladigan bo'lsak, Alloh taolo fa'alul lima yurid, xohlaganini qiluvchi bo'lgan zot. Alloh taoloning qadaridan hazar hech qachon saqlamaydi. Fir'avn ana shu Musa alayhissalom va Banu Isroilni orqasidan quvib dengiz oldiga kelgan paytda, dengiz yorilib Banu Isroil dengizni yerdan o'tib ketayotganda bu dahshatli manzarani oldida qo'rqdi, otini to'xtatdi. Ya'ni o'zini ana shu halokatdan qutqarmoqchi bo'ldi. Lekin Alloh subhanahu va taoloning irodasi har qanday mashiyatdan ustun turishligini ko'radikki, ana shu to'xtatgan otini Alloh taolo yurgizib qo'ydi, dengizga qarab kirib ketdi. Ya'ni hazar qadardan saqla olmaydi. Alloh taolo xohlaganini qiluvchi bo'lgan zot. Musa alayhissalomning qissasi ikki bo'limdan iborat bo'ladi. Birinchisi Musa va Fir'avn alayhissalom o'rtasida bo'lgan voqealar bo'lsa, ikkinchisi ana shu Fir'avndan keyingi marhala, Musa va Banu Isroil o'rtasida bo'layotgan voqealarga bo'linadi. Mana mana bitta telefon gapiryapti. Endi shuni ham bir cheklasak bo'ladi shekilli. Hozir varaqni qo'ygani joy bo'lmayapti. Keyin safar shu yerga bir qo'shimcha bir stol qo'yamiz shekilli. Bugun siz bilan mana shu Musa va Banu Isroil o'rtasida bo'lib o'tgan voqealar haqida so'zlashamiz, qodir qilganicha Alloh taolo. Avvalgi suhbatimizda Musa va Banu Isroil Fir'avn tuzumidan qutulib, Fir'avndan qutulganligi va Fir'avn va uning qo'shini g'alib bo'lganini ko'rib chiqdik. Musa va Banu Isroil o'rtasida bo'lgan voqealar mana Sayno vodiysi va olamlar uchun muborak qilingan muqaddas Falastin yerlarida sodir bo'lgan. Banu Isroil Fir'avnning zulmidan qutulib dengizdan chiqqanlaridan keyin chiqishliklari bilan ana shu bir shaharga yoki bir qishloqqa kirdilarki, u qishloqdagilar butga sig'inishar edi. Ular aytdilar: "Ey Musa, bizga ana shu qavm, ana u qishloq ahli sig'inayotgan butga o'xshab biz uchun ham bir but qilib bermaysanmi?" dedi. Misrda 9 ta mo'jizani ko'rishdi. Dengizni yorib o'tishligi 10-chi mo'jiza edi. Mana shuncha mo'jizani ko'rib turibman. Musa alayhissalomning har bitta so'ziga hech qanday bir taraddudsiz itoat qilishidan o'rniga kufrni so'raydi. Alloh taolo ularni bu qilgan ishini itoat qildi va Musa alayhissalomga Tur tog'iga kelishlikka buyurdi. Musa alayhissalom bu safar Tur tog'iga borishligi Tavrotni qabul qilishligi uchun edi. Ya'ni Banu Isroilga shariat bo'lishi uchun, Banu Isroilga qonun qoida bo'lishi uchun Alloh subhanahu va taolo Tavrotni u kishiga nozil qildi. 600 ming kishi Misrdan chiqqan deb aytdik. Yahudilarning soni 600 ming yetgan edi. Ana shu 600 ming yahudiyni aravasi, mol qo'yi, qo'y qo'zisi bilan yurishligi nihoyatda sekin edi. Allohga bo'lgan shavqidan, tavhid, Tavrotni qabul qilishga bo'lgan ishtiyoqi tezligidan qavmini qoldirib, Musa alayhissalom o'zi yolg'iz ketdi. Ketayotganida Banu Isroilga aytdiki, men 30 kunda sizlarni oldinglarga qaytib kelaman. Va va'adna Musa 30 layla. Biz Musa bilan 30 kunda va'dalashgan edik.
Musa aleyhisselam Allah taolodan huzuriga kelganida Alloh subhanahu va taolo so'raydi: "Va ma ajalaka an qaumika ya Musa?" Ey Musa, qavmingizni qoldirib kelishingizni sababi nima? Nimaga qavmingiz bilan birga kelmadingiz? O'zi birga borishligi kerak edi. Lekin ishtiyoqi qattiqligidan tezroq olay degan niyatda qavmini tashlab kelgan edi. Qolog'im ulay ala asari va ajiltu ilayka robbi litardo. Parvardigor ular orqamdan kelishyapti. Parvardigor sen mendan rozi bo'lishing uchun shoshilib tezroq keldim dedi. Muqaddas Tuva vodiysidagi Tur tog'ida Musa alayhissalomni Alloh taolo bilan ikkinchi marta suhbati boshlandi. Birinchisi bu Parvardigordan payg'ambarlik nubuvvatni olgan paytda edi. Ikkinchisi mana shu Tavrotni qabul qilish uchun Alloh taolo uzun huzuriga chaqirdi va Alloh taoloni ko'rmagan holatda Allohning ovozini eshitib ikkinchi marta mana shu muloqot bo'ldi. Iznadahu robbuhu bil vodi al muqaddas Tuva. Vaqtiki Parvardigori Musoga muqaddas Tuva vodiysida nido qildi. Musa alayhissalom mana shu 30 kun asnosida Tavrotni qabul qilishni boshladi. Va mana shu 30 kun asnosida Musa alayhissalom roza tutdi. 30 kun roza tutganda og'zidan tabiiy rozadorda og'zidan chiqadigan hid kelib qoldi. Va mana shu hidni yo'qotishlik niyatida ana shu rozador holatida daraxtni baklarini olib ozgina chaynagan bo'ldi. Og'zini hidini tabiiy qaytarishlik uchun. Shunda Alloh taolo kishidan nega iftor qildingiz deb so'radi. Musa alayhissalom og'zimdagi hidni yaxshilashlik uchun deganda Alloh taolo aytdiki, axir bilmasmidingiz? Ro'zadorning og'zidan chiqqan hid meni huzurimda mushki ambarning hididan ko'ra yoqimliroqligini. Suma ashalan. Ya'ni 10 kun qo'shimcha qiling dedi. Qavmiga Musa alayhissalom 30 kunda qaytib kelaman degan edi. Lekin bu qilgan ishiga Alloh taolo 10 kun roza tutishni buyurdi. 40 kunga qarab ketib qoldi. Wa va'adna Musa 30 laylatan va atmamnaha bi'ashra. Fa tamma miqat robbihi 40 layla. Musa alayhissalom qavmini tashlab ketayotganda Harun alayhissalomni ularga boshliq qilib qo'yib ketgan edi. To'g'ri, Musa alayhissalom payg'ambar bo'lganidek Harun alayhissalom ham payg'ambar, lekin Harun alayhissalom ukasi Musoni shafoati bilan payg'ambar bo'lgan edi. Shuning uchun ukasiga tobi edi. Va qala Musa li akhihi Harun khulufni fi qaumi waslih wala tattabi sabilal mufsidin. O'zining akasi Harunga Musa aytdiki, meni o'rnimda qavmni boshqarib turgan va mufsid bo'lganlarning yo'liga ergashmagan. 40 kun ichida Alloh taolo bilan Musa alayhissalom o'rtasida bevosita muloqot bo'ldi. Va kallamallohu Musa taklima. Alloh taolo bir necha marta Musa alayhissalomga so'z uyurdi. Musa alayhissalom bu o'rinda hech kimga hali berilmagan bu marhamatdan Allohga bo'lgan muhabbat oshib, Allohga bo'lgan shavq oshib, Parvardigoro arini qola robbi arini anzur ilayk. Parvardigor, menga hech kimga bermagan ne'matingni berding. Men seni ovozingni eshitdim, menga bevosita gapirding. Endi o'zingni ham bir ko'ray dedi. La yudrikul absor va huwa yudrikul absor. Allohda hech qanday ko'z ilg'a olmaydi. Shunda Alloh taolo lantaroni hargiz meni ko'ra olmaysiz dedi. Lekin Alloh taolo e'tibor beraylik. Ibrohim alayhissalom Parvardigor o'ringlarni qanday tiriltirasan deb so'raganida iymon keltirmaysanmi deb so'radi Alloh. Ishonmaysanmi deganda ishonaman Parvardigor qalbim xotirjam bo'lishligi uchun deganda to'rtta qushni madalashlikda buyurmadimi? Musa alayhissalom Parvardigorni ko'ray deganda Alloh taolo yig'ishtirgapti bunaqa gapni demadi. Qalbi xotirjam bo'lishligi uchun mo'jizasini ko'rsatib qo'ymadimi? Men aytdimmi, gap tamom. Qilasan degan gap ketmaydi. Siz bilan biz bir ustozlarning gapiga quloq solayotganimizda, amal qilayotganimizda qalbimiz ham xotirjam bo'lishi kerak. U ko'r-ko'rona itoat bo'lmaydi. Hujjat dalil bo'lishi kerak bunga. Mo'min kishi deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, immo bo'lmaydi deydi. Immo kim ya Rasululloh desa, odamlar yaxshilik qilsa, ular yergashib yaxshilik ham qilib ketaveradi. Odamlar yomonlik qilsa, ya'ni nima deymiz? Ko'pchilik nima desa, musulmon bunaqa ko'pchilikka qaramaydi. Musulmonning aqidasi bor, musulmonning iymoni bor. Uni o'lchovi bor. Alloh taolo bu payg'ambarlarini so'zlarini qoldirmadi. Qalblari taskin topishlik uchun ey Musa, siz hargiz meni ko'ra olmaysiz, lekin ana bu toqqa qarang. Agar o'rnida turib qolsa, meni ko'rasiz dedi. Shunda Alloh taolo falamma tajalla robbuhu lil jabal. Jalahu dakka. Parvardigor ana shu toqqa bir nuridan ko'rsatib qo'yganda katta ulkan toq titrab kul bo'lib kuyib yerga to'kildi.
Musa aleyhisselam bu narsani ko'rib, bu manzaradan dahshatga tushib, hushidan ketdi. Shunda Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadiki, Allohga qasamki, Allohning tog'iga mana shu agar o'xshatish bo'lsa, chinchalog'idan kichkinaroq qismining nuri tushgan edi xolos deydi. Mana shu nurini bir qismi tushganda, tog' titilib kul bo'lib ketganda inson qanday ko'tara oladi bunday bir azamatni? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Isro va Mi'roj kasasida Allohga huzurga chiqib, namozni farzini qabul qilib tushgan paytda oshonamiz, "Ya Rasululloh, Robbingizni ko'rdingizmi?" dedi. Ya'ni qaraylar, kimlar o'tib ketdi yer yuzidan? Kimlar yashadi yer yuzida? Nima deb yashadi ular? Biz nima deb yashayapmiz? Robbingizni ko'rdingizmi deganda nurun anna aro ham yo'q nurida qayoqdan ko'radi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hattoki Jabroil alayhissalom o'tishi mumkin bo'lmagan hadga Alloh taolo izn bermadimi? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Jabroilni Muhammad alayhissalom ikkinchi marta asl suratda ko'rdi sidratil muntahoda. Ana shu belgilangan hadga kelganda Jabroil alayhissalom qanotlari xuddi sarg'ayib eskib ketgan, kuyishlikka yaqin bo'lgan varaqda sarg'ayib ketganda qanotlari. To'xtab qolganida Muhammad alayhissalomga qarab turib, hayron bo'lganda, "Ya Rasululloh, buni buyog'iga sizdan boshqa hech kim o'tolmaydi." Mana shu joyga chiqib namozni farzligini olib chiqdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Musa alayhissalomga Alloh taolo yerda turganda gapirgan bo'lsa, Muhammad alayhissalomni o'zini huzuriga olib chiqib gapirmadimi? Bu Rasulullohga berilgan sharaf emasmi? Alloh taoloni ko'rdingizmi deb so'raganda, nur qayoqdan ko'raman? Hadislarda keladi. Allohni boshqa mahluqotlardan to'sib turadigan o'tdan bo'lgan, nurdan bo'lgan hijobi bor. Agar bu hijob ko'tarilsa, bu nur hamma narsani kuydirib tashlaydi deydi. Alloh taolo ana shu ulkan toqqa o'zini nurini bir qismini ko'rsatganda toq titilib ketdi. La yudrikul absor va huwa yudrikul absor. Alloh taoloni hech kim ko'ra olmaydi. Alloh har qanday narsani ko'ruvchi bo'lgan zot. Va xarra Musa soyqa, Musa alayhissalom qo'rqib hushidan ketib yiqildi. Halamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk va ana avvalul muslimin. Parvardigor deb hushiga kelgandan keyin birinchi gapi men tavba qildim dedi. Mana shu savolim uchun tavba qildim, meni kechirgin. Men musulmonlarning eng birinchisiman dedi. Alloh taolo kishiga aytdi, "Ey Musa, men sizni insonlar o'rtasidan risolatim bilan, kalomim bilan ajratib oldim. Sizga berilgan Tavrotni, Allohning hukmlarini mahkam ushlang va shukr qiluvchi bandalardan bo'ling." Musa alayhissalomga Tavrotni berib tanlagan bo'lsa, Muhammad alayhissalomning ummatiga Qur'onni berib tanlamadimi Alloh taolo? Demak, Alloh taolo siz bilan bizga Qur'onni berib, boshqa bandalardan ajratib qo'ydi. Men tushirgan narsani mahkam ushlanglar va shukr keltiringlar demadimi Alloh taolo? Biz shukrni ado qilyapmizmi Qur'onni? Wa katabna lahu fil awaqi min kulli shay'in maw'izatan va tafsila li kulli shay' fakhudha biquwwa va amur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Musa alayhissalomga Tavrot tosh lavhalarda yozib berildi. Toshdan iborat lavhalar edi u. Musa alayhissalom mana shu 40 kun asnosida Tavrotni qabul qilayotgan paytida orqada qolgan Banu Isroil o'rtasida xatarli ishlar sodir bo'ldi. Alloh taolo so'radi: "Ey Musa, qavmingizni qoldirib kelishingiz sababi nima?" deganda javob berdi Parvardigor: "Sen mendan rozi bo'lishing uchun tezroq Tavrotni olishing uchun keldim" dedi. Alloh taolo xabar qildi: "Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika va adallahu musamiri." Siz qavmingizni inkor tashlab chiqib ketgan paytingizda biz qavmingizni fitnaga uchrattirdik. Ularning fitnasiga Samiri ismli kishi sabab bo'ldi. Muddat tugadi, Musa alayhissalom qaytib qavmining oldiga bordi. Qo'lida ana shu Banu Isroil uchun shariat bo'lgan, nur bo'lgan Tavrotning lavhalari bor edi. Payg'ambar Musa alayhissalom mana shu g'azablangan holda, mahzun bo'lgan holda qavmiga qaytib keldi. Xo'p, Musa alayhissalom Allohning huzurida turgan paytda Banu Isroil o'rtasida nima ishlar sodir bo'ldi? 30 kun o'tdi. Payg'ambarlar hech qachon va'dasiga xilof qilgan emas. Payg'ambarlar aytgan vaqtiga kelgan. Aytishdiki, bu yerda bir ish sodir bo'ldi. Musa kech qolyapti, 30 kunda kelmadi. La'allana adnabna. Qoron alayhissalom aytdi, bu Musoning kech qolishligi bizni qilgan biror bir gunohimiz sababli bo'lsa kerak.
Yani ikitamız tartışıp olsak, daha önce roparamızda yardar olara diyor. Yani özden biri şey yokken durdu, değil mi yaptı, değil mi yaptı? Biz kıyandırımız ki, Allah-u Teala onu keçittir etti, bizi aldığımız yekelişliğine. Yığılar dedi, takınçaklar dedi. Huliydiler de Arapçada dedi. Yahudiler, Banu İsrail, Mısır'da yaşayıp Türkiye'de onlar da onlara zeybizliğine bağlayıp bulmasa da. Çünkü kul tabakaydı onlar. Mısırlık ayarlardan, İsrail'i ayarlar, toy törkünge bol mahşub olsa, özünü de çırağını körsat mahşub olsa, ana şu, Mısır'i ayarlarda takınçaklarını icerege alıp takıp, vakti tükkendeki abarıp hatları bir işe aradı. Şimdi Mısır'ını keçes takılışken idi. Bazı ayarlarda Mısır'i ayarlarının takınçakları koyan idi. İhtimal bana şu takınçaklarda op çıkıp ketkenliğimiz için Allah bizge at çıkılıp, bizge Allah'ta olabilir kıyan günahımızge Musa'nı keçiştir yaptım iken dedi de Harun aleyhisselam ana şu takınçaklarda yığıp gelişlik gibi yürüdü. 600 bin Yahudi'de kançası da bu amanat takınçaklar olsa yığıp op gelişti. Mısır'a kadar abarı belir dese, abarı şu mıydı? Lekin özümüz ki öyle dese, amanat haram kömüş gibi yürüldü. Şeriatımız İslam'ı deyen yerden top alıp 3 metre sonrası özünü köp kalmıyordu. 333 metre sonrası hem özünü köp kalmıyordu. Yani o sen şu kadar yol toplayan mısın? Yaş balık yokşar. Hükmünüme yerden toplayan buradan asası hiç kaçan bizi halal olmuyordu. Bir yıl üşettirasız hükmü. Bir yıl geçe egez kemese sadaka kıvarasız. O şimdi hem sadakası kim gibi oladı? Acılı? Egez'i gibi oladı. Demek onu alıştık. Sizge tamamı bu musibet borçlu mümkün. Çünkü işletip koyuşluk hafız var. Yep koyuşluk, nefsiz yamanlık kılıp işletip koyuşluk hafız oladı. O şunçun yerde türgenlerse hiç kaçan Müslümandı mülkü bokamaydı. O düşündük Banu İsrail'in tıllarını yıkıp geldi. Kömüşlükke Harun aleyhisselam buyurdu. Kömüştü. Hemen tıllarla yerge kömüldü. Allah Teala Banu İsrail'ine fitnelendirmek için oldu. Allah Teala'da Mekir'den hiç kim amanda bulmuydu. Allah Teala'nın Mekir'den fakat fasık kam hatırcan buladı. Çünkü trilikide cennette haberine gelen Ebu Bekir Sıddık raziyallahu anh hayatı yaptı. Cennetten cennette aldığı bağırıp bitti ayakım cennette kirip hala ikincisini apkir olmasakken ben Allah da Mekir'den havatırda duramam dedi. Çünkü Allah bitti Mekir kılıp kirgen bitti ayakım yani çıkarıp alışı gibi mümkün dedi. Biz hiç kaçan iki ayağımız cennet götü olmasından durup hatırcan bulmasakımız gerek. Allah da Allah adaştıraman dese haklıgen lahzası adaştırıp koyadı. Biz özümüz esli bogenliğimiz için, biz başkalardan akıllı bogenliğimiz için namaz okup hidayet yürüyenimiz yok. Allah da Allah da biz gibi mehribanlığı gibi oldu halas. Mene senge dedi, verip koydu. Allah şükrünü adakımasıyla tartıp koyamam degen. Samiri degen kişiye Allah da Allah bir kabiliyeti verdi. Ana şu Yahudilerden bittesiydi. Cebrail aleyhisselam'ın atını minip ketiyekkenliğini Allah da Allah köz adıyan kıpoydu. Cebrail aleyhisselam'ın atı kademi kahsız cevap ettiyse şu yüzden hayat unup çıkardı. Yani kumda basa köket özü çıkardı. Şunu Samiri kördü. Subhanallah. Allah da Allah bir bendeki bir dünya verse bu dünya ya Allah'a yakınlarken şükür kıldırır. Ya Allah'tan uzaklaşırlarken tuluyenge keltirir. Demek Allah'tan biz nimeni soruyorken bulsa, Allah bizge nimeni verirken bulsa, arkasından bir huzurunu sorup koyuyor. Parvabga şu soruyorken narsam, ya ki şu bergen narsin, meni senden uzaklaştırırken bulsa onu nara kılmayımdan. Çünkü mendeki en katta nasıl şu iman, hidayet, ondan başka nasıl almıştırmayayım ben. Devara oraylık. Cebrail aleyhisselam'da körüşlüydü bir de Samiri'ye. Lekin bu körüşlü gibi olan imanı ziyade buluşun onda ki küfürge sebep oldu. Yerge kömürgen tırlalarda aldı, eritip onlardan haykel, buzağda haykelini, şeklini yasadı. Ve ana şu Cebrail aleyhisselam'ın atı basken turpağına gelip üstüge sürkedi. Bu sahih hadislerdeki yan. Şunda büzeyden, buzağdan şu mağaraşka oluşurken avaz çıktı. Görelik. Kim nimanı kasi yolda işleti yaptı? Allah Teala bir işe zihni vergen fisk fucurda masiyatta rövajlantılışını işleti yaptı. Allah bir bendeki zihni vergen o ilim örgeni yaptı. Allah da tane yaptı. Allah bir bendeki pul vergen haram işlerde kurup taşı yaptı atrafken. Allah bir bendeki pul vergen Allah düğünü abatkılı yaptı. Yetim yesirdi başınısıyla yaptı. Demek siz bilen bizge verirken dünya mıdır, ilim mıdır, akıl mıdır, kuvvet mıdır, vakt mıdır kasi yolda sarkılını yaptı. Şu yeti var verelik. Allah razı olup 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 olup
xotirjam bo'ling, ko'payadi bu narsa. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qasam ichib aytadi, Allohga qasam, Allohning yo'lida qilgan sadaqotinglar dunyoyilarni kamitib qo'ymaydi deydi. Bu Samiri Allohni farishtasini ko'rdi, lekin u kishini bu zalolatga botishiga sabab bo'ldi. Samiri shu buzoqdan shu ovozni chiqargandan keyin aytdiki, Musa Rabbisini izlab ona tomonga qarab ketdi. Vaholanki uni ilohi mana buni buzay dedi. Shuni istab yurdi dedi. U adashib yoqqa ketib qoldi. Qaytib kelgandan keyin u ham mana shu bo'zakka sig'inadi dedi. Shuni qabul qilgan aqllarni ko'ring. U bo'zak bitta tillardan bo'lgan haykal ediki, faqat ovoz chiqaradi xolos. Shunga Banu Isroilda aksariyati sig'inardi. Aksariyati shu bo'zakka sig'indi. Haqda hech kim turmadi, yo Xorin alayhissalom. Faqat Xorin alayhissalom o'zi turdi. Endi esliklari, yaxshilari sig'inmadi ham, Xorin alayhissalom itoat ham qilmadi. Bu yaxshilari. 9 ta Misrda, bitta dengizda 10 ta mo'jizani ko'rgandan keyin bo'zakka sig'inishyapti. Demak, insonda hidoyatga kelishligi u bitta masala bilan, bitta mo'jizani ko'rishidan bo'lmas ekan. Alloh bersa bo'lar ekan bu iymon. Afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an. Ular bu buzoqqa gapirsa na javob qaytarmas edi, na foyda keltirib, na ziyonni qaytarmas edi. Faqat ovoz chiqarardi, lekin shunga sig'inishdi. Aziz joylar deymiz-ku, kokil qilib kelamiz, is chiqarib kelamiz, qon chiqarib kelamiz. Subhanalloh. Ha bitta yerda bu nima? Boshqadan sal do'mroq bo'lsanglar, nima bir xususiyati bir nimasi bormi? Palon joyga borib farzand so'rab keldi. Palonchi maqbaraga borib kokil qildirib keldi. Shirk emasmi bu? Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bih. Harun alayhisalom aytdi: "Ey qavm, sizlar fitnaga uchradinglar. Albatta sizlarga Parvardigoringiz rohman bo'lgan zotdir. Bas menga ergashinglar, buyrug'imga itoat qilinglar." Ular nima deb javob berishdi? Lan nabroha alayhi akifin hatta yarja ilayna Musa. To Musa qaytib kelguncha sig'inib turaveramiz dedi. Sig'inib turaveray Musa kelganda aniq bo'ladi dedi. Lekin haligi esliklar nima deydi? Ya to'xtanglar. Musa kelsin dedi. Xorin alayhissalomga ham itoat qilmayapti. 600 ming yahudiyadan bittasi payg'ambarga itoat qilmayapti. Bu nimani belgisi? Qalblarda kufr bilan to'lganligi, Allohga osiylikni belgisi emasmi? Musa alayhissalom qaytib kelib, qavmini fitnaga uchraganligini ko'rgandan keyin akasi Xorinni soqolidan sochini ushlab so'darashni boshladi. Musa alayhissalom tabiatan qattiq qo'l odam edi. Xorin bo'lsa yumshoqroq edi. O'shuning uchun Banu Isroil Xorinni ko'proq yaxshi ko'rishar edi. Qala ya Harun, ma manaka idza aytahum ballu. Ey Xorin, qavmingni adashganligini ko'rib, ularni to'xtatib qolmadingmi? Alla tattabi'ani afa asoyta amri. Ular zalolatga boshlaganda meni oldimga tezlik bilan yetalab kelib, ularni qaytarmadingmi? Meni buyrug'imga osiy bo'ldingmi? Ukasini so'darab urayotganligini, hamma bu Banu Isroil oldida bir azoblayotganligidan Xorin alayhissalom aytdiki, "Onamni borasi" dedi. "Meni soqolimdan va boshimdan, sochimdan tortmagin. Agar men e'tibor berish o'tiga, agar men bo'zakka sig'inganlarda sizlar qolinglar. Bo'zakka sig'inmaganlar, meni orqamdan yuringlar. Sizlar adashdinglar. Mol adashmadi, oborsam, sen Banu Isroilni o'rtasini ikkiga bo'lib qo'yibsan-u, sen malomat qilmasin deb turardim shularning ichida" dedi. Hatto kufrga ketgan bo'lsa ham, bo'linmasin deb tek qo'yaverdi. Birodarlar, nimalar ustida bo'linib ketmayapti musulmonlar? Arzimagan fiqhiy masalalar ustida. O'zi u tomonda ekan, bu tomonda ham hujjati bor. Unisi ham, bunisi ham haq. Shundaymi? U haq bilan botilning o'rtasida emas. Far'iy masalalarda kelishmayapmiz. Namozda bunday qilish kerak, bunday qilmaslik kerak. Bunday qilmaslik kerak, bunday qilish kerak. Birodarlar, hajga borganlar ko'rdinglar-a? Qo'lini umuman baylamasdan shu yerda namoz o'qiydiganlar bor. Ixtilof qilmasdan yashasa ham bo'lar ekan u. Musulmonlarda birligiga qattiq ishora bor bu yerda. Fa'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu fihi dalolat ta'ala. Allohning dinini, Alloh taolaning arqonini mahkam ushlanglar deb turib, Alloh taol o'zi ushlanglar degan yetar edi. Orqasidan bo'linmanglar deb qo'yapti. Bitta buyruq ikki marta takrorlanmayaptimi? Biz nimalar ustida kelisha olmay qolyapmiz? Nimalar ustida tortishib ketyapmiz? Bitta masala ustida.
Müslümanlar birleştiydi onu ki, din üstüne dönüp geçiyordu. Yani musibet ne de? Uyam hak, buyam hak. Uyam ayette gebir yaptı, buyam ayette gebir yaptı. Peki hiç kim bir ikinciye hop dopu gizkeme yaptı. Harun aleyhisselam, kavmi küfürge kirip gitken bozayam, Musa kelebi ozu halkısında bölünü yetiriptü. Gözümüzü açıyelik. Bölünü bu midi İslam'da. Akasını soru soru olup o yandan ki Samiri de şakırı Musa aleyhisselam'a etti. Halefe mi hatı bu ki ya Samiri? E Samiri ne meşik koydun dedi. Kavamda fitnelendirip koyuysan o. Kanakla bunu o asker gizliyim. Degen de ayeti verdi. Kale basurtu bima lam yubsiru bih fe kabaztu kabzatan min athari rasul fe nabaztu hava kezalike savvalatli nafsi. Başkalar kör müydü gönlesini kördüm. Rasulunu izliden alıp sürtledim dedi. Rasul kim idi? Cibril aleyhisselam idi. Bana şu nesana nefsim menge çıralıklı körsetti. Nefsim şu nesana menge çıralıklı körsetti. Nefsizge kulak salayım da. Nefsizge nimeler yok miydi? Bıram bıram nesalar yok adı nefsizge. Şimdi o şu bıram bıram nesalarda teşirin de şeriat bulan. Kuttu şu nesana şeriat makyam buladı. Kod aflaha men zekkaha ve kod khabe men dessaha. Bana şu nefsini payılayken yuttu. Nefsini göğe kirken yüküzdü. İmtihan bitti. Şu nefsini sindirsen boldu. Bob getirdi hemen yok. Bitti imtihan. Nefs de sindir. Buyurma diye yaptı. Nefsim şuna sana çıralı görsattı. Şu üç tıkı koydum dedi. Bana İsrail tokusta möcüzeni Mısır'da gördü. Dengizli gördü onun için möcüzeni. Şunca möcüzeni götürüyorum böze kesikini yaptı. Bunun beni belgesi. Eşittik ve boyun sünmedik değişti. Kafirlikleri sebep, köngülleri fakat buzakı ibadet ilişki bilen tola. Yahudiler ete dözleri. Biz fakat dozata 40 gün küyemiz değildi. Demek ki 40 gün böze kesikini koyuyanlığımız için. Biz Allah'ta oğullarımız değildi. Başkaları hayvan değildi. Allah da Allah nemege Banu İsrail'de kıssasını Kur'an'daki en katta kıssalıkını nazır kıldı. Nemege 70 deden köprü orunda zikir kıldı. Ular da halini körüyler. Ular da kıygen işleri yok. O kıygen işleri akıbat hayır yapar gelgeni körüyler. Müslümanlar ona kadar bulmayalar diye yaptı. Hala fadıkab فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاتِ اَنْ تَقُولَ لَا مِسَاسِ Yok ol dedi. Yani hayatta sen menge temeler, menden uzağa bolirler deb ötesen dedi. Onge maha kesaleteydi. Ömrünün ahri geçe, adamlar onge yakalaşmadı, ondan kaçtı, maha bolu ölüp gitti. Bu dünyadaki cezaydı. وَإِنَّ لَكَ مَوَعِدًا لَمْ تُخْلَفَهُ وَانْظُرْ اِلَى اِلَٰهِكَ الَّذ۪ي ضَلْتَ عَلَيْهِ اَكِفَ لَنُخَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا Endi sen sığıngan ilohingni budingni qarab tur dedi. Biz kuydirib tashlaymiz va qolgan parchalarini dengizga uloqtiramiz dedi. Toki odamlar bunga nima qilmasin? Qaytadan sig'inib qo'yishmasin. So'ngra Banu Isroilga qarab aytdi: "Innama ilahukum Allohul ladzi la ilaha illahu va wasiya kulli shay'in ilma." Sizlarning parvardigoringlar har qanday narsani o'zi ilmi bilan qamrab olgan yagona bo'lgan iloh dedi. وَعَلْقَ الْعَلْوَاقَ وَأَخَذَ بِرَاسِ اَخِيهِ يَجُرُّهُ اِلَيْهِ قَالَ يَبْنَ اِنَّ الْقَوْمَ اسْتَضْعَفُونِي Harun aleyhisselam ular bozakka singan paytda qaytar mahcup olganda öldür mahcup olishdi. Shuncha aytayapti ki qavm meni zaif qildi, öldürishlikka tayyor bo'ldi. Düşmanlarda oldu meni masxara qilmagin dedi ukasiga. Shunda Musa aleyhisselam Samiriga la'nat o'qigandan keyin Allohdan duo qilib so'radi. قال رب اغفر لي ولاخي وادخلنا في رحمتك وانت ارحم الراحمين parvardigor meni va akamni kechirgin ikki kishini so'rayapti chunki haqda bitta odam qoldi Musa alayhisolamdan tashqari va bizni rahmatingga kirgizgin albatta sen rahimlilarning rahimlirog'isan innal ladina attahadu so'yira ana shu bo'zakka sig'inganlarga qarab aytdi innal ladina attahadul ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim va zillatun fil hayatid dunya va kadzalika najzil muftarin ammo ana shu bo'zakka sig'inganlarga dedi parvardigor tomonidan g'azab bo'ladi dunyo hayotida xorlik bo'ladi haddidan oshganlarni mana shunday jazolaymiz deb Alloh taolo ana shu lahzada tushgan Allohning g'azabi qiyomatgacha yahudiylar ustida turadi اِخْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ صِرَاطَ الَّذ۪ينَ اَنْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ
Valabdolin, g'oyiril mag'zubi degani seni g'azabingga yo'liqqan degani mana shu yahudiylarda tushunamiz. Shuncha mo'jizani ko'rib turib, bo'zakka sig'inganda Alloh taolo ularga g'azabi bo'ldi. Bu g'azab qiyomatgacha turadi. Valabdolin, kim u? Bu nasroniylar haqni yo'qotib qo'yishdi. Ikkalasi ham jahannamda. Yahudiylarda ahvoli nasroniylardan ko'ra og'irroq, chunki haqni ko'rib turib inkor qildilar. Buzoqni kuydirib, dengizga uloqtirishgandan keyin Banu Isroil kelib, biz xato qilibmiz. Biz tavba qilishni xohlaymiz. Ey Musa, tavba qilishlikka bir shart bormi? Deb so'rashganida Alloh taolodan bir ajib buyruq keldi. Agar mana shu bo'zakka sig'inib qo'yganlik gunohini dunyoda o'zida yuvishni xohlagan kimsalar bo'lsa, agar bu qilgan gunohini jazosi qiyomatga qolishini xohlamaydiganlar bo'lsa, faqutulu anfusakum zalikum khayrun lakum inda bariikum. O'zingizlarni o'ldiringlar dedi. Mana shuni o'zi dunyodagi xorligidir. Inson o'zini qo'li bilan o'zini o'ldirishligi o'zini o'zi xor qilishligi hisoblanardi. Allohning g'azabi bo'zakka sig'inganda bo'lgan bo'lsa, ularni o'zlarini o'zlariga o'ldirishligida buyruqni kelishligi ularni xor qilishligi edi. Namoz o'qiyotganingizda o't ketayotgan bo'lsa, namozingizni o'tda o'chirish kerak. Shundaymi? Namoz o'qiyotgan bo'lsangiz, yer qimirlab bosib qolishi xavfi turgan bo'lsa, tura olmaysiz. Shariat chiqib ketishlikka buyuradi namozni burishlikka, buzishlikka. Bolangiz o'malib, termizdagi xonashoga ketayotganda namozni buz, Allohning haqqi edi namozda turishingiz. Lekin Alloh taolo siz bilan bizga rahmdil bo'lganidan bandam qiylanmasin deb o'zining haqqini kechib, borib bolangni to'xtatib qo'yib deyapti. Lekin bularni nima qilyapti Alloh taolo? O'zingni o'ldir deyapti. Bu mana shunday xorlikka loyiq xalqidir. Haqiqatan bir qanchalari turdida shartchaq o'zini o'ldirdi. Ana shularda Alloh taolo shu qilgan gunoh uchun kechirdi. Lekin aksariyati bu ishni qilmadi. Va latajidannahum ahrasan nasi ala haya. Alloh taolo insonlarning ichida hayotatni dunyoni yaxshi ko'radigan, hayotga o'ch bo'lgan eng qattiq xalq bu yahudiylar dedi. Ala haya deyapti. Lug'atdan xabari bor birodarlar. Alal haya bo'lsa alflom bilan al hayot kalimasi. Ma'lum bir hayot degani. Endi alflomsiz ala haya desa hayot deyapti. Farqi yo'q qanaqa hayot. Xor hayotmi, aziz hayotmi? Farqi yashasa bo'ldi. Alloh taolo aytadi, ulardan biri 1000 yil yashashni orzu qiladi deydi. Lekin 1000 yil yashaganda ham baribir boradigan joyi jahannam bo'ladi. Vallazina amilus sayyiati thumma tabu min ba'daha wa amanu inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. Albatta, ma'siyatni qilib qo'yib, keyin tavba qilgan kimsalar, iymon keltirgan kishilar Alloh taolo ularning tavbasini qabul qildi. وَلَمَّا سَكَتَ عَن مُوسَى الْغَضَبُ أَخَذَ الْأَلْوَاحَ وَفِي نُسْخَتِهَا هُدًى وَرَحْمَةً لِّلَّذِينَ هُمْ لِرَبِّهِمْ يَرْهَبُونَ موسى عليه السلام غضبدان tushgandan keyin ana shu sahifalarida hidoyat bo'lgan Banu Isroilga bir hidoyat bo'lgan Tavrotni olib keldi. O'zini o'ldirmasdan jonini saqlab qolgan yahudlarga qarab turib, endi bu lavhalarda Alloh taolaning buyrug'i bor, bu lavhalarda Tavrot bor. Bunga quloq solinglar, itoat qilinglar dedi. Banu Isroil nima qildi deysiz? 10 ta mo'jizani ko'rgandan keyin o'qichiy dedi. O'qichiy dedi. Yo'qsa olamiz. Yo'qmasa olmaymiz. Sami'na va asoyna. Shuncha narsadan keyin eshitdi javob. Yo'qsa olamiz. Bizga to'g'ri kelsa olamiz. Qanday qilib biz eshitmasdan turib, uni nimaligini bilmasdan turib qabul qila olamiz? Bu kofirlarning so'zi edi. Xudu ma ataynakum biquva. Ikkilanmasdan, taraddudlanmasdan mahkam ushlanglar. Yana bir marta boshlariga balo kelmaydi. Shunda Alloh taoloni bu buyrug'iga o'jarlik qilishganida Alloh taolo yana bitta mo'jizasini zohir qildi. Mana shunga tortishib turgan paytda iz nataqnal jabal tog'da Alloh taolo ana shularni yonida turgan katta tog'ni ko'tardi. Havoda tog' uchib keldi. Ana shu 600 ming yahud ustiga bulutda kelib turdi. Shunda Alloh taolo aytdi: "Va iz ahadna minna mithaqan va rafa'na fawqakum tur, khudu ma ataynakum biquwwa wasma'u qalu sami'na wa asayna va ushribu fi qulubihim al-ajl bi kufrihim." Ustiga ana shu bulut dek ko'rinib turgan tog' kelgan paytda, ularda boshligi ana bo'lib turgan paytda shunda aytishdi: "Eshitdik, itoat qildik" deydi.
Faqat tahdiddan keyin, boshiga o'lim kelgandan keyin, yana boyat ekandek, shu jonini saqlab qolish uchun iymon keltirishdi. Itoat qilishligi uchun emas. Qani davomida ko'ramiz hissani. Itoat qilmaydi bo'ladi birortasi ham. Va'dani, misoqni faqat shundan keyingina berishdi. Misoqni ma'nosi shuydiki, endi buni bu yog'iga Musodanmi, Tavrotdanmi, qanaqa buyruq kelishidan qat'iy nazar, Banu Isroil so'zsiz itoat qilishi kerak bo'ldi. Shunga Banu Isroil rozi bo'ldi. Ine tog' borib joyiga tushdi. Nechta bo'ldi mo'jiza? 11 ta bo'ldi. Bitta emas, ikkita emas, 11 ta bo'ldi. Bir qimirlab olsak, uyqular yozilib ketadi. Musa alayhissalom ana shu bo'zakka sig'inib qo'yganligi uchun Allohdan uzr so'rashlikka qavmidan 70 kishini Allohning huzuriga borib kechirim so'rayotgan paytda sherik bo'lishga tanlab oldi. Bu 70 kishi, bo'zakka sig'inmay turgan yaxshilar edi. 70 tasini tanladi erkaklaridan, yana 4 tog'iga nechinchi marta bordi? 3-chi marta qaytib bordi. Tog'ga ko'tarilayotgan paytida tog' qattiq titradi. Chunki Alloh taolo bular bo'zakka sig'inganligidan qattiq g'azabda edi. Tavrotni qabul qilinglar deganda tog'ni ko'targuchi qabul qilmaganiga g'azabda edi. Shuning uchun Alloh taolo g'azabi bo'ldi, tog' titradi. Ular halokatga yaqin bo'ldi, o'lishlikka yaqin bo'lganda Musa alayhisalom Allohga iltijo qildi. Parvardigor, agar bularni o'ldirmoqchi bo'lsang, bo'zakka sig'inganlarni o'ldirib qo'ysang bo'lardi-yu. O'ldirmoqchi bo'lsang, men ularni ichiga borib, bu yoqqa kelmasdan turib o'ldirib qo'ysang ham bo'lardi-yu. Biz ishimizdagi ahmoqlarimiz qilgan ishni hammamizni halokatga uchratasanmi? Parvardigor, sen kechiruvchilarning eng yaxshisan. Parvardigor, bizga mana shu dunyoda yaxshilikni yozgin. Inna hudna ilayk. Hudna degani sen tomonga yurdik, sen tomondagi to'g'ri yo'lga yurdik. Chunki yahudiy deyiladi ular. Ya'ni yahudiy degani to'g'ri yo'lga yuradigan degani asli. Hidoyat degan so'z bor uni mastar asli. Alloh taolo javob berdi. Qala azabi usibu bihi man asha va rahmati wasiyat kulli shay. Azobim bilan xohlagan bandam azoblayman va rahmatim hamma narsani qamrab oldi. Ya'ni hamma narsaga men rahmatim bo'ladi deganda shu oyatda iblis umidvor bo'lib ketgan ekan. Allohning rahmati hamma narsaga yetadimi? Men ham Allohning narsalaridan bittasiman. Menga ham Allohning rahmati deganda oyatda davom tushdi. Fasaktu bu halilladina yattaqun va yu'tuna zakata valladina hum bi ayatina yu'minun. Kim yozib qo'yma u rahmatini? Allohdan qo'rqqan, zakot bergan va bizni oyatlarimizga iymon keltirganlarga yozib qo'yaman deganda shayton nomit oldi. Bunda yahudlar bilan nasoralar umidvor bo'ldi. Ha, biz ham zakot beramiz, biz ham namoz o'qiymiz, Allohning ba'zi oyatlarini nima qilamiz? Qabul qilamiz degan ulardan isklucha qilib qo'ydi Alloh taolo oyati davomida. Nima dedi? Alladina yattabiuna rasul an-nabiy al-ummiy allazi yajidunahu maktuban indahum fit-tawrat val-injil. Bu rahmatdan shaytonni umid qildi, yahud bilan nasoralar umidvor qoldi. Ularda ham surdi. Kim yozib qo'yaman dedi? Savodsiz bo'lgan payg'ambarga iymon keltiradiganlarga beraman bu rahmatimni dedi. Rahmat hamaga deb turib, shaytonni surdi, yahudiy nasroniyni surdi. Allohning rahmati faqat ummati Muhammadga bo'ladi, birodarlar. Allohga hamd sano bo'lsin, payg'ambarimizga ummat qilib yaratgan Alloh taologa. Shuncha xalos degan bu payg'ambarlar Muhammad qiyomat kunida bir ummat bo'ladiki, ularning peshonalaridan, qo'llaridan shuni nur chiqib turadi, tahorat a'zolaridan. Xuddi ana shu otda to'rtta oyoq oq bo'ladimi? Peshonasi qoshqasi bilan. Shuni yuzidan nur yo chiqib turganda, bu ummatni hammasi payg'ambar shaklida boshqalar qarab tomosha qilib xalos qilib turadi deyiladi. Vaholanki oddiy bitta namozxon bo'ladi. Shunda deb so'raganda zilzila to'xtadi. 70 ta ana shu bo'zakka sig'inmay turgan yahudi yaxshisi qo'shtirmoqchiligi toqqa ko'tarilishdi. Tog'ni qora bulut qopladi, hech narsa ko'rinmay qoldi. Shunda Alloh taologa Musa alayhissalom yolvordi, qavmini qilgan gunohidan kechirim so'radi. Alloh taolo uzrini qabul qildi. 70 ta odam ham eshitdi buni. Nechinchi mo'jiza bo'lyapti? Bulut tarqadi. Musa alayhissalom Allah huzurimizni qabul qildi, eshitdinglar. Yuringlar endi Banu Isroil deganda 70 ta eslik. Fa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Alloha jahratan. Ey Musa, sen bizga Allohni ko'ramiz deding-ku.
Alloh bilan uchrashamiz degan deb yo'q. Ha biz Allohni ko'rganimiz yo'q. Hozir biz qavmimizga qaytib borsak, Allohni ko'rdinglarmi desa, yo eshitdik deymizmi? Yo biz Allohni ko'rdik, Musa rost gapiribdi deb tasdiqlashimiz uchun ko'rishimiz kerak. Senga hech qachon iymon keltirmaymiz, to Allohni ko'rmagunimizcha dedi. Ya'ni nimaga bu mana Isroil qissasini katta bayon qilyapti? Ko'rib qo'yaylik bo'ladi kimligini. O'zlarini millatidan bo'lgan, yahudiy millatidan bo'lgan Musa alayhissalomga dengizdan yorib olib chiqib ketgan, Misrdagi xorlikdan olib chiqib ketgan payg'ambariga qilayotgan muomala shu bo'lgandan keyin boshqalar haqida gapirishlikda hojati yo'q. Mu'minlarga adovat jihatidan eng qattig'i yahudiylar va shirk keltirganlar deydi Alloh taolo Qur'onda. Shunda Musa alayhissalom qavmini bu so'zdan qaytardi. Ey qavm, men Allohdan Allohni ko'rishingizni so'raganimda toqqa nurini tushirganda titilib ketdi. Bu gaplardan qaytinglar dedi, lekin lan nu'mina. Hech qachon senga hargiz iymon keltirmaymiz, Allohni ko'rmagunimizcha dedi. Shunda yana bitta mo'jiza sodir bo'ldi. Fa ahadatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Ko'rib turdinglar dedi. Chaqmo urdi, 70 tasini o'ldirdi. 70 ta odam o'ldi. Musa alayhissalom yolg'iz qoldi. Yine Allah yığılaştı başladı. Parvardigar, ha bunlar yakşileriydi yu. Ha bunlar da öldürüp koysun. Banu sura Allah diye kaytı borsam, ona 70 adam kanı dese, ha bunlar Allah, bunlar da öldürdü desem, ha o yakşilerimizi öldürüptü, bizi halimiz ne boladı dişedi yu. Parvardigar, parvardigar, dua kılı orada Allah da Allah, yine mütte böcüzesini verdi. 70 desen tırıltırdı Allah da Allah. Ne için şimdi oldu bu? Summa ba'atnakum min ba'dikum wa antum tanzurun. Ko'rib turdinglar, biringlar o'lib tirilayotganingizni ikkinchilar ko'rib turdinglar. Mana endi aytasizda, shuncha mo'jizani ko'rganim ma'liyu narigilar mana 70 tasi endi so'zsiz itoat qilsa kerak deysiz. Unaqa bo'lmadi. Mo'jiza ketidan mo'jiza, befoyda. Shuncha odamni ko'rgandan keyin ham fisq fujurli qavm cho'qqisida. Mo'jizani bir eslab qo'yamiz. Aso ilonga aylangan. Qo'l oppoqni chiqargan. Qurg'oqchilik yillari, mevalarning qurishi, suv yo'q bo'lishligi, mevalarning qurishi, to'fon, chigitka, bit, baqa, qon, dengizni yorilishi, tog'ni uchishi, tog'ni titrashi, ovozni eshitishi, o'lib tirilishlari 14 ta 15 ta mo'jiza sanalyapti. Sen ham bir o'sha masalani eshitganingda namozga kirib ketganini bilmay qolarding. Demaylar. Chunki namozga kirib ketishlik Alloh taolo izn bergandan keyin bo'ladi. Siz u namoz o'qimayotgan odamni u o'zini ixtiyori bilan namoz o'qimay yuryapti demaylas, demang. Chunki Alloh uni namoz o'qishlikni xolamayapti. Chunki u Robbisi intilishni xolamayapti. Qo'lini cho'zmayapti Allohga. Ad bersa qilaman bir kun deyapti. Birodalar, suv kerak bo'lsa boramiz, ariqqa tumshug'imizni egib. Shunday emasmi? Suv kelmaydi biz oldimizga. Bizga kerak bo'lsa boramiz. Bu hidoyat ko'chada qolgan, bu namoz haliga bekarchilarni qiladigan ish emas. Alloh yaxshi ko'rib tanlab olgan bandalarga beradi buni. Tushuninglar shu narsani. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil-ladina amanu al-yahuda wal-ladina ashraku. Mu'minlarga nisbatan adovati eng qattiq bo'lgan kimsalar yahudlar va Allohga shirk keltirganlar. Musa alayhissalom 70 kishini boshlab Banu Isroilga keldi. Va Alloh taolo Banu Isroilga Iliyo shahrini sizlarga shu shaharda yozib qo'ygan edi. Iliyo hozirgi kundagi Quddus shahri, Quddus sharif. Iliyo ana shu davrda mintaqani poytaxti hisoblangan. Kim Iliyo shahriga ega bo'lsa, butun bir mintaqani boshlig'i bo'lar edi. Iliyo shahrida nihoyatda jussalari, gavdalari katta, kuch-quvvati ko'p bo'lgan xalqlar egallab o'tirar edi. 600 mingta kishini Iliyoga qarab kelayotganligidan xabar topganda ular qo'rqishdi ko'pligidan bo'lardi. Qo'rg'onlarni bekitishdi, mustahkamlashdi, urushga tayyorgarlik ko'rishdi. Musa alayhissalom Iliyoni eshigiga kelganda qavmiga buyurdi, hujum qilinglar dedi. Hech kim itoat qilmadi. Hatto ana shu o'lib turilgan 70 ta ablaqda bittasi itoat qilmadi. Aytishi yo'q dedi, biz dedi 430 yil dedi qul bo'lganmiz dedi. Dehqonmiz, cho'ponmiz, ustamiz. Biz jang qilishni bilmaymiz dedi. Bu yerda qilishni bilasizmi, qilishni bilmaysizmi deyilmayapti. Allohning buyrug'iga va'da berishgan edi ular. So'zsiz itoat qilamiz, nima buyruq kelsa ham deyishgan edi. Lekin ahdga xilof qilayotganligini ko'ryapmiz. Axir sizlar menga
va'da bergan deylar. Ishoninglar, agar mana shu bitta eshikni ochib qo'ysanglar, Alloh taolo narigilarni qalbiga qo'rquv solib qo'ygan, chiqib ketadi, qochib ketadi desa, yo'q dedi. Alloh bizga shaharni yozib qo'yganmi? Chiqib ketsin, keyin kiramiz. Modomiki ular o'sha yerda ekanmi, biz kirmaymiz u yerga dedi. Bu o'rinda Musa va Harun alayhisalomdan birorta tashqari kishi haqda turmaganligi bilinadi. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta va robbuka faqatila inna ha huna qa'idun. Ey Musa, modomiki ular o'sha yerda ekanmi, biz hargiz kirmaymiz. Endi chiqib ketsa kiramiz. Bor, sen va Robbing borib jang qilaveringlar, biz mana o'tirib turamiz dedi. Payg'ambariga gapirayotgan so'zini e'tibor bering, payg'ambarga qilayotgan muomalasini ko'raylik. Biz otamiz haqida gapirayotganda gapimizni o'ylabroq gapiramiz. Hozirgi kunda ham yo'q emas. Payg'ambarlar haqida gapirayotganda ba'zilar xuddi ko'chadagi oddiy odam haqida gapirayotgan kabi bir ishxonani rahbari haqida gapirayotganda gapiradi. Payg'ambarlar haqida gapirayotganda tilga ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi, birodarlar. Chunki Alloh taolada tanlab olgan bandalar ular. Bular o'zini shunday bir azizlikka olib chiqib turgan payg'ambarga aytayapti, "Bor, sen Robbing bilan urushaver, biz nima qilamiz? O'tirib turamiz bu yerda." Endi Banu Isroilni Musoga aytgan so'zi bilan Muhammad alayhisalomning sahobalari payg'ambarimiz aytgan so'zini solishtiramiz. Badr g'azotida payg'ambarimiz Qurayshning karvonini yo'lini to'sgani chiqqan 314 ta odam bilan. Quraysh nariyadan 2000 ga yaqin qo'shin bilan kelib qoldi. Musulmonlar urushga tayyorgarlik ko'rib chiqishmagan edi. Karvonni yo'lini to'sgan chiqqanda xolos. Lekin nariyadan urushgani tayyor Qurayshga uchrab ro'bora keldi. Shunda payg'ambarimiz so'radi: "Ashiru alayya ayyuhan nas." Nima qilamiz dedi. Bir qancha sahob Abu Bakr turdi, Hazrat Umar turdi, bir qancha sahobalar turib urushamiz deydi. Shularning qatorida Miqdod roziyallohu anhu gapini Abdulloh ibn Mas'ud aytadiki, agar iloji bo'lganida deydi, o'zimizni tilga o'girsak, dunyodagi hamma narsani bir og'iz so'ziga almashtirardim deydi. Shunday o'rinda, shunday chiroyli gapni gapirdiki, butun dunyo meni cho'ntagimda bo'lsa, shuni berardim, shu so'z meniki bo'lishi uchun deydi. Nima dedi? Ashiru alayya Yuhannas. Odamlar nima qilay, maslahat beringlar deganda turib aytdiki, "Yo Rasululloh" dedi, "biz sizga Banu Isroil Musoga, ey Muso, bor, Robbing bilan sen urushaver, ma'da o'tirib turamiz" deganda gapni gapirmaymiz. Biz sizga aytamiz, "Yo Rasululloh, boring. Siz va Robbingiz jang qiling, albatta biz sizlar bilan birga bo'lamiz" deymiz dedi. Ya'ni musulmonlarning birinchi g'azovati shu edi. Yahudlarda shuncha mo'jiza ko'rgandan keyingi payg'ambarga aytgan gapini ko'ringu, payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomni sahobalarga aytgan, sahobalarda payg'ambarimiz aytgan so'zini ko'ring. Shuncha Alloh taolo aytmadimi? Kuntum xayru ummatin ukhrijat linnas. Sizlardan bir toifa bo'lsin, yaxshilikka bir yo'lda qaytarsin degan oyatni davomini o'qisangiz, birodarlar, davomida keladi, o'sha ummat yaxshisi bo'ldinglar degan, o'sha paytda bo'lgan ummat, hozir emas u faqat. Tushunarlimi? Oyatni bir qismini o'rganib olib turib, keyingisini tashlab olsak, to'g'ri xulosa qila olmay qolamiz. Sizlardan bir toifa bo'lsin, yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarsin deyotganda, o'sha dini olimlar qolgan tashab qo'yib eshitdinglar-da, o'sha davrda o'zida bo'lgan shu ummat. Keyin ham bo'ladi inshaalloh. Sahobalar mana shuni olib keta turishdi. Qala robbi inni la amliku illa nafsi va akhi. Parvardigor, men o'zim bilan akamdan boshqa hech narsa ega emasman dedi. Ya'ni hech kim itoat qilmadi. Tafruq baynana va baynal qawmil fasiqin. Birinchi marta qavmini duo ibodat qildi. Parvardigor, bizni bilan fosiq qavm o'rtasini ajratgin dedi. Shunda Alloh taolodan ajib bir hukm keldi. Bu hech kim bunchalik muddat bilan balolanmagan edi, katta muddat bilan. Qala fa innaha muharramatan alayhim 40 sana yatihuna fil ard. Mana shu shaharga kirishlikka boshlatishganligi uchun, mana shuncha mo'jizadan keyin payg'ambarga oziq bo'lganligi uchun sizlar uchun yozib qo'lgan mana shu shahar 40 yilga harom, 40 yil sargardon bo'lib yurasizlar yer yuzida dedi. Baytul Maqdisni, Quddusni yozib qo'ygan bo'lsa ham itoatsizlik uchun Alloh taolo tortib qo'ydi. Demak, bizga tevadan bir narsa yozilgan bo'lsa, rizqimizni katta bo'lishini Alloh taqdir qilib qo'ygan bo'lsa, osiyligimiz sarvli to'xtab qolar ekan. Bundan xulosa olsak bo'ladi. Sizlardiki yozib qo'yganman desa, olinglar desa olmayapti. Demak, inson osiy bo'lishi bilan o'ziga kelayotgan ne'matlar to'sadi. Toatda bo'lishligi bilan o'ziga kelayotgan balolarni to'sadi.
40 yil orasida qayerda bo'ladi ular? Yer yuzida sargardon bo'lib yurishadi. Alloh taolo bu qavmni halok qilishni xolamadi, azoblashlikni, ularga ta'zirini berishni xoladi. Musa alayhisalom kirishni xolamisizlarmi dedi, qaytinglar orqaga dedi. Orqaga qaytishdi. Yo'l yo'qotib qo'yishdi. Orqadagi birinchi oxirida uchragan shaharga qaytib borishdi, topisha olmadi. Sen bilmaysan ekan yo'lni. Men boshlaymanda boshqa yo'l boshlashdi. Aylandi 3-4 kun yuradi, yana boshlagan joyga kelib qoladi. Nechchi kun aylanib yursam, ana shu yo'ldan chiqisha olmadi. Bu Alloh taolodan bergan ibtilosi edi. Bu 40 yil ichida qirilib ketishi kerak edi, chunki cho'lda yurdilar. Lekin Alloh taolo yana mo'jiza berdi. 40 yil ularda ustini soya qilib yurgan bulut yurdi ustida. Mo'jizami bu ham? Xo'p, 40 yilda ular chanqashganida, suv ichish kerak edi. Nima qildi Alloh taolo? Va ilisas qomosa qolmahu. Qavmi Allohdan suv so'raganda Musa alayhisalom aytdi: "Udulana robbaka." Parvardigoringa duo qil, Robbinga duo qil, Robbimizga emas. Robbinga duo qil, chanqadik. Alloh taolo suv mo'jizasini berdi. Toshni asosi bilan urdi Musa alayhisalom. 12 ta ko'z otilib chiqdi buloq bo'lib. U tosh shunaqa tosh ediki, ko'tarib aravasiga qo'ysa suv to'xtar edi, olib yerga qo'yishiga buloq bo'lib 12 ta ko'z otilib chiqar edi. Banu Isroil 12 ta qabila edi, 12 ta sibt, asbob deyiladi mana. Yaqub alayhisalom 12 ta o'g'lini urg'ular edi. Har bitta qabila o'zini ichayotgan suvini bildi aniq. Mo'jizami? 40 yil ichida nima deyishdi ular? Alloh taolo ularga kuniga 3 mahal taomni tushirib turdi. Subhanalloh. Bedana oyoqlab turdi. Ovqatlanadigan payti bo'lganda osmondan bir to'p bedana uchib kelardi, ularni oyoqlan tagida turib qochmasdi. Tutib, patini yulib pishirib yeyishar edi. Alloh taolo ularga manda tushirdi. Manda ana shu asalga o'xshagan bir shirinlik. Ya'ni yashashlikka nima kerak bo'lsa Alloh taolo muhayyo qilib qo'ydi. Alloh qodirdi bir lahzada bularni yo'qib tashlashlikka. Alloh taolo shuncha mo'jizasini ko'rgandan keyin ham payg'ambariga itoat qilishdan ular bosh tortdi. Mana shu 40 yillik sargardonlikning ichida bir qancha voqealar sodir bo'ldi. Inshaalloh keyingi suhbatimizda ana shularda davom etkizamiz. Bu ana shu sigir voqeasi, bu Musa alayhisalom bilan Xizr alayhisalomda bo'lgan uchrashuv voqeasi. Bu aytilgan mavzulardan xulosa olishni o'rganaylik birodarlar. Bu payg'ambarlar qissasidan olmadigan eng katta xulosamiz bitta. Xulosalar ko'p, asosiysi bitta. Hidoyatni Alloh yaxshi ko'rganiga beradi. Bergan ne'matini Alloh taolo shukrini kutadi. Shukrini ado qilsa ko'paytirib beradi. Shukrini ado qilmasa Alloh taolo tortib qo'yadi. Alloh subhanahu va taolo ishgan mo'jizalarimizga amal qilishga nasib qilsin. Alloh taolo dimanhajdan uzoqlashishga yashashlikka Alloh taolo o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.